Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, Shinoz.uz'ga ashadim xolislari, qadri baland ko'p opa singillar. Bugun 2024-yil 21-iyun haftadan juma kuni. Barcha ko'klam juma ayyomini tabriklab, Sirdaryo mol bozori, ona bosiga tarak bo'ldik, ona bosiga yaqin video yozdim. Barcha omadlar boshladik, ketdik. Assalomu alaykum hurmatli, ona bosiga sotilyapti. Bolasi nima jiyan? Burg'osh. Burg'osh, necha oylik bo'ldi? 3 oylik. Nechinchi bolasi? Birinchi bola. Birinchi bolasiga 3 oylik urg'ochi qurmoqchi. Mana ona bolasi sigir, uy ko'rishlari. Aynan bola. Yebishlari yaxshimi? Ha, javob. Qayerim oldi? Baxt. Baxtim oldi. O'sha yo'q o'tib qo'yganlar. Qancha suv bor? 600 suv. O tepidimi? Oyoq ko'tarib qo'yibdi. O. Qarasmasmi? Mana. Qani narxasi rostmi narxi? Narx qancha? 12 bilan kami bormi? Ha. Bozor qancha qildi? 10 yarimga bermadinglar. Bo'ldi. Ona bola sigir. Demerim, yura choruvlar olsanglar. Bozorlarni bersang charchamaylar. Assalomu alaykum, hurmatli. Mana bolasi katta ekan, buni nima bolasi? Urg'ochi. Urg'ochi necha oylik? 5.5 oylik. Ona nechinchi bolasinda? Bu 4-inchi. 4-inchi bolasiga ona bola yirik ona bo'ldi. Yana qochganmi? Necha oy bo'ldi qochgan ekan? 5 oy bo'ldi. 5 oy oldin qochgan. Qayerim oldi? Qayeru? Sirdaryo bo'ladimi? Onajin bolasi 5 oylik yana qochgan ekan. Qochgan necha oy bo'ldi dedingiz? 5 oylikcha qaytdi bo'ladi. Bo'ldi. Qancha suti bor? 10 ta hozir endi qo'ygan. 10 ta sutga, xudo xolasa, orqadan olay ko'rinishlari mana. 10 ta sutga ichyapti, sigirimizni ko'rinishlari mana. Yirik sigir ekan. Bolasi urg'ochi. Urg'ochi. Bolasi 5.5 oylik, xonada 5 oylik xudo bolasi ham bor, 40-ga qo'shib qo'ygan. Tuqqandan 40-ga qo'shib qo'ygan gap yo'q. Bunga qancha rosa ona bo'lagan endi? 20. 20 million kami bor. Bozor qancha qildi? 16. 16ga bermadingiz. Ya ona bolasiga olaman degan akalar ukalarimizga Sirdaryo mol bozorida yirik ona bolasiga. 14ga yib qo'ygan bo'lsa. Nima qiziqqanlarga nomer qoldirasizmi nomeringizni? 99. 99lik. 005. Siz uzoq olaylik, ko'rinmayapti o'zingizdan. 005 mana. 79 95. Ismingiz? Legal. Legal aloqasi qaysilar xudo xolasa. Qornida 5 oylik bolasi bor, yonida 5.5 oylik bolasi bor, xudo sotadi. Do'stim, charchamang, bozoringizni bersang, kuningiz xayr, sog' bo'ling. Assalomu alaykum, hurmatli. Ona bola sotilyapti mana. Bolasi? Urg'ochi necha kunlik bo'ldi? Bir haftalik. Nechinchi bolasi? Ikkinchi bolasiga tinig'idan so'raganlarga. Ranglari zo'r edi, xudo mana. Ro'zg'or bor, uyunjon degan sigir. Qancha sutga beramiz? 6-ta 7-taga. Yo'q, jonivor 6-7 sutga tushyapti mana, xudo xolasa. Bolasidan tashqari. Demak, mana umumiy ko'rishdan olyapmiz. Buni yebishga javob berasiz, xudo xolasa. Narx qanaqa bo'ldi? 14 million kami bor. Unturmlu. Bo'ldi mana. Sigara. Akshopdi. Ha, bozor narx qildim do'stim. Bozor narx qildimi? Qancha qildi? 12 ming 700 berma deysiz. Demak, hurmatli obunachilar, ona bolasi olaman degan akalarimizga ranglari olasidan so'raganlar mana. Bolasi urg'ochi 10 litr sutga. Yo'q, 700. Bo'ldi. Telefon raqam qo'yamiz shu. Sotib olasiz. Bo'ldi. Oka, bozoringizni bersin, charchamang, kuningiz xayr, sog' bo'ling aka mana. Assalomu alaykum, hurmatli. Demak, ona bola sotilyapti, bolasi to'g'rimi? Novosya, necha kunlik bo'ldi? Bir oylik. Bir oylik atrofida. Nechinchi bolasi bu? Ikkinchisi. Ikkinchi bolasiga ona bola sigir. Chuporadan ekan bu aka. Qayerim oldi? Leninizm uchastkasi. Leninizm Sirdaryo bo'lyapti bu emas? Sigirni ko'ring, olaman. To'g'ri, qancha suti bor buni? 8 sutga xudo xolasa berishadi. Yillar ko'ryapsiz aka, to'g'ri joylarimiz uzr so'ragan holda. 8 sutga bolasi novosi xudo xolasa. Ikkinchi bolasizda yebishlari zo'r. Bu narx qanaqa bo'ldi endi? Narxi 13 bo'lyapti. 13 million qilishyapti-da. O'zingiz qancha so'rayapsiz? 15 million so'rayapti. Ha, bo'ldi. 15 so'rayapti, 13 ga berishmadi. Ona bolani zo'rlar. Eti ham yaxshi ekan, lekin. To'g'ri, bunga qiziqqanlarga, ona bola olaman deganlarga nomer qo'yamizmi shu? Qo'yamiz. Yo'q. Ayting. 90 lik. 686. 686. 89.09. 89.09 ismingiz? Rehome. Rezabega aloqasi qaysi xudo xolasa, o'zlari sotishadi. Oka, bozoringiz bo'lsin, shep. Charchamang, kuningiz xayrli, sog' bo'ling. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, so'rovchi ishqibozlari. Sirdaryo mol bozorida yirik sigir so'raganlarga yirigi zo'r mana. Bolasi nima shep buni?
Urg'ochi necha kunlik, necha oylik? 1.5 oylik. 1.5 oylik necha bolasi aka? 3-chi bolasiga 1.5 oylik 16-chi. Onasi vashi yirik. Zavodmi deyman aka? Kattaligini qarang, gap yo'q aka. Yebishlarga javob bor. Qayerim ol aka? Oqqo'rg'ondan olib kelishdan. Qanchasiga beramiz aka bu bolasidan tashqari? 15-dan 16 suga bolasidan tashqari ekan. Yerlarni ko'rmasda, yerlari zo'r, xudo xolasa. Uni ko'rsa olamiz qani. Olimiz tog'a. Yebishlari zo'r, bolasidan tashqari 15-dan 16 suga berasiz. Bu narx qanaqa bo'ldi aka? 20 million. 20 million qilishdi. O'z qancha so'rayapsiz? 25. 25 so'rayapsiz. Demak, o'rtada kelishuv bor. 20 ni olsa berasiz. 20 ga to'xtashib ketib, xolam sotib, yo'g'a hozir ko'tarishmadi. Bo'ldi, bo'ldi. Ona bo'la olmadigan akalarimizga, ukalarimizga, opa-singillarimizga nomer qoldiramiz. Sotaverasiz. Bo'ldi aka. Demak, sotsa xudo xolam. Aka bozoringizni bersan. Rangi ola zavod degan mana shunda bo'ladi. Charchamang aka. 17 million. Ha? 17 million. Toza 17 bo'ldi asha. Mana shu bolasi qani buni? Mana shu ona bola sotilgan. Bumi? Mana ola. Ha, va yo'q degan. Toza 17 bo'ldi. Qancha sutga o'kay? 12. Oqqo'rg'on. Oqqo'rg'ongami? Gap yo'q. 12 ta sutga mana. Mana zo'r sutdi, xudo rangi. 10 ta suti bor, xudo qolsa 17 ketdi. Barakasingiz aka, baraka topinglar. Bola surg'och ekan-a? Rangi ham o'zi ham zo'r ekan. Yetlari ham zo'r ekan. Charchamanglar. Akalar dosh kim oldi o'g'il? Mana, Bog'odir aka oldi. Bog'odir aka oldilar aka, Bog'odir aka baraka topmay ish qilib. Charchamanglar aka. Gap yo'q, mol zo'r xudo xolasa. Assalomu alaykum xormanglar. Nima davomay mana sigirni zo'ri bu yoqda ekan, ko'g'in yashirib qo'yibdi aka mana. Tiniqlari keldi aka bu. Zavod ekan bu ham. Bash kottasi ekan. Qayerim ol aka? Leninizm bu sidara bo'ladi Leninizm. Messi mol ekanda. Yebishlari qanaqa? Yebizlari bolasi? Bolasi smetan qo'yilganmi? Ha, mana shu bolasi. Yaqinroq ko'rsaylik. Bolasi nima? Urg'och. Necha kunlik bo'ldi? 10 kunlik. 10 kunlik. Nechinchi bolasi? 5-inchi. 5-inchi bolasiga yirik sigir mana. To'g'a bolasidan tashqari qancha o'sib beradi bu? 15 ta. Yerlarni olib qo'yaylik mana, yerlarni. Bir joyda turganmi deyman aka? Bir joyda turib, boqilganmi bir joyda turgan? Cho'g'lar o'sib turasiz. Nima shuna? Demak, yebishlari zo'r, bolasi 15 ta sutdi javob, ha? Yebishlari hamma joyida. Buni narxi qanaqa bo'ldi aka endi? Bozor 18 qildi, o'zim 25 so'radim. Siz 25 so'radingiz, bozor 18 ga to'xtadi. Bo'ldi, bo'ldi. Demak, qiziqqanlarga sotaman deganlarga, mashina kira olaman deganlarga 15 ta sut dedingiz, ha? Telefon raqam qo'yamizmi shu? Sotamiz. Sotib ketasiz. Bo'lasan. Xudo xolasa borajingizni bersa unda charchamang. Mol zo'r haqiqatan mana. Uzun ekan, xo'p, katta ekan mana. Okay, bozoringizni bersa shep charchamang. Kuningiz xayrli, sog' bo'ling. Mana. Assalomu alaykum, hormanglar. Va obunachilar, qizil sigir olaman deganlarga bolasi qani buni? Mana bolasi ona, intervyu yotibdi. Mana. Bolasi nima? Urg'ochi. Urg'ochi. Necha kunlik bo'ldi? 10 kunlik. 10 kunlik urg'ochi bu. Nechinchi bolasi bu? Bu 3-chi bolasiga. 3-chi bolasiga sigiri tiniq, ha? Tiniq, tiniq. Rangi ham, eti ham zo'r, xudo. Qayerim oladi? Bu Qozog'iston yangi bo'l. Leninizm. Leninizm ya sirdaryo bo'ladi. Telefonni ham oling-da. Bo'ldi, olamiz, olamiz. Xudo xolasa bolasidan tashqari qancha sut beradi? Boladan tashqari 7 litr sutiga. 7 ta sutga tepmaydimi aka? Yo'q, yerlar ko'rmasdan haqiqatan yuvosh aka. Yerlarni nima qilaman? Sog' mana, sog'lom ko'rsak tog'amiz bilan bir ko'ramiz, sog'. Ey, gap yo'q. Hech qanaqa qorzaringiz yo'q. Yuvoshingiz javob xudo xolam. Yebichiga javob. Javob. Bolasidan tashqari xudo xolasa sutni olaverasiz. 7 litr. 7 sut olaverasiz. Buni narxi qanaqa endi? 16 so'rayapmiz, kami bor. 16 so'rayapsiz, kami bor mana. Bozor qancha qildi? 14 qilishdi. 14 ga to'xtadi. Bir daqiqa, tog'a, bir daqiqa. Okay, qiziqqanlarga telefon raqam qo'yamizmi shep? Telefon raqamingizni qo'yasizmi? Sotib ketasiz. Bo'ldi, bo'ldi. Bo'yini ham aytmaysizmi? Sigirimizni bo'yini bir o'zi chamalancha qilib mana. 35 bir 40 atrofida 1.5 chiqmaydi-da bu. 35. 35 akamga. Bo'ldi, barakasi charchamanglar bozorlaringiz. Mana bu sigirim sotildi ona bola. Mana ona bola tinig'idan deyapti. Sotildi? Sotildi. Qancha bo'ldi aka? 16 million 700 ga sotildi. 16 million 700 ga tinig'idan sotildi. Xudo bo'lsa, bo'lsa. Mana o'zi ham eti ham zo'r ekan. Eti ham. Bu qancha buni bo'yin aka, ayting. 1.35 million. Qancha sutga berdinglar? Bunimi?
8 litr sutga berdik. 8 litr sutga. Sizlar quyuq ekan. Sizlar zo'r. 16700 ga baraka bo'ldi. 16700 ga tiniq baraka bo'ldi. Bolasi ham urib qo'yilganmi deyman? Urib qo'yilgan. Bular kimdi aka? Bular. Bular bilmayman aka. Bilmaysiz, bo'ldi aka. Ikkinchi tug'ish sizga. Sizga tug'ishi. Sirdaryo ham oldi. Sirdaryo ham oldi. Sirdaryo ham zo'r zo'mollar bor da qarang-a. Tiniqlari zo'rlari bor. Tiniq sizga jonim. Aka barakasi charchamanglar aka. Kuningiz xayrli, sog' bo'ling. Assalomu alaykum, hurmatli ona bo'lsa sotib bo'lasizmi aka? Qachon aka? Bolasi bu qancha necha kunlik bo'ldi? 3 kunlik. Bu qancha necha bolasi? 3-chi bolasiga ona bolasi. Ona bo'lsa sotib olasiz, xudo xolasa ranglari olasizdan. 3-chi bolasizmi? 3-chi bolasi. Qancha ishlaydi? Unda sutga xudo qara. Yillar ko'p bo'lsa, yillar tirsalab turdi. Bo'yi buruq, 21-25 bola. Ana. Ro'zg'or bo'lib kichkina. Demak, unda sutga bolasi tashqari, to'g'rimi? Yeb ishlari qanaqa qolgan? Javob berasiz. Qayerdan oldingiz? Oqqo'rg'onizmi? Narxasi so'rayapsiz aka bunga? 15 million kami. Bozor qancha qildi? 13 million berdi. 13 millionga bermadi dedi. Gap. Nima qilay? Bozorlarni bersa charchamayotgan yana bormi shumi? Bo'ldi. Charchamaylar aka. Assalomu alaykum, hurmatlar. Hurmatli obunachilar, mesniy gollandskiy zot mana. Ranglari tiniqidan. 10 sutda. Bolasi chep nima? Novosi necha kun necha oylik? 2 oylik. 2 oylik nechinchi bolasi? 2-chi. 2-chi bolasiga novosi tiniqidan so'raganlarga mana gollandskiy sigir. Ranglari qizil o'lik ekan aka. Yeb ishlari tanijon, cho'tki javob berasiz. Qayerdan bo'l aka? Qo'rg'onchi. Bolasidan tashqari qancha suti bor shu? Bolasidan tashqari 10 aka. Qoldirmasa 10 sutga javob bersak aka, yash to'g'ilsa 12 ham berishar xudo. Yaxshi yeb, yaxshi ichsa. Ranglarini ko'ryapsizlar. Tiniqidan xudo xolasa. Sigir zo'r. Do'g'a sigirda ko'rinishi cho'tki o'tdi, yaltirlab turibdi. Do'g'a aka, bu narx navosi qanaqa bo'ldi? 18.5 bo'lyapti. 20 so'rayapti. 20 so'rayapsa 18.5 ga berma deysiz. Mana sigir olaman deganlarga, akalarimizga, ukalarimizga nomer qoldiramiz. Bu raqam 77. Ikkinchisi. Nechi? 877. Nechi? Balasi erkakmi? 97877. 1490. 1490. 90 ga aloqasi emas. Qancha deb? Nimaga aloqasi sizlar, xudo xolasa. Mana shu ona bolasiga sotiladi. Mana sigir ko'rishlari zo'r. Zuhriddin aka bozoringiz bo'lsa aka charchamang. Kuningiz xayrli, sog' bo'ling aka. Assalomu alaykum, to'g'ri yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Kayfiyatingiz yaxshimi? Ona bola olib keldingiz xudo xolasa zo'rlaridan. Novosi ekan bolasi. Ha, novosi. Necha oylik bo'ldi bolasi? 1.5 oylik. 1.5 oylik xudo novosi necha kun, nechinchi bolasi bu? 2-chi bolasi. 1-chi? 2-chi. 2-chi bolasiga novosi xudo xolasa mana. Mol qayerdiki? Mol Qo'rg'ondiki. Qo'rg'ondan olib keldinglar. Yeb ishlari, tanajoniga xudo xolasa javob berasizlar. To'g'ri, buni bolasidan tashqari qancha suti bor? 10 litr. 10 litr sut bolasidan tashqari? Yillar qo'rqitib uyib ketmichar ekan. Mol bo'ylari 1.40 bora, 1.35, 1.40 atrofida. Yeb ishlari zo'r, bolasi novosi 2-chi bolasiga. Buni narxi qancha bo'ldi endi? 14 million 800 qilyapti. Bozor. Savdo bo'yapti, 14 million bermadingiz. O'zingiz so'rayapsiz. 17 kam bor. 17 kami bor. Demak, ozgina qo'shsa berasiz. Bolasi novosiga xudo 14 sutga berishadi. Oqqo'rg'onning moli. To'g'ri, qiziqqanlarga nomer qoldiramizmi? Yo'q, sotib ketasiz. Xudo bo'ldi bo'ldi. Charchamang, bozoringizni bersak, kuningiz xayrli, sog' bo'ling tog'a. Mashinani asl tuzatib turdi, sotildi. Ona bolasiga sotildi, baraka bo'ldi. 13 million 100 ming. Gap, bolasi nima aka? Bolasi Angus. Bolasi Angus. Qancha sutga berdinglar? Qancha suti bor? 10 daga 1 haftaga berdi. 10 daga 1 haftaga javob mana. 13 million 100 mingga baraka bo'ldi. Baraka topsin yoki mana. Moli tinig'i zo'ri. 10 sutiga 1 haftaga 13 million. Bolasi nima bo'lsa? Urg'ochi. Urg'ochi. Gap yo'q. Baraka topay aka, sizdan puldan baraka oldi. U aka. Mana. 12-ta. Qaysi biri? Mana, mana. Yo'qda ham bor. Ha, mana. Mana bu yerda 2 litr sutiga 2-chi bolasi 1 hafta garantiyasi bilan sotiladi. Narxi 16 million. 16 million kami bo'lsa. 14.5 million ko'rsatadi. Uzr. 2-chi bolasiga xudo xolasa mana tishlarini ko'rsatishyapti. Tishini ham rasmga olib qo'yinglar. Tiniqidan xudo xolasa zo'ridan. Etlar ham o'zi ham zo'r. 14.5 qilishdi, bermadinglar. 16 so'rasiz. 16 kami bor. Kami bor xudo xolasa. Ozgina qo'ssa berishadigan joylar bor.
12 ish vaqtda yo'q mana. Yerlarni ko'rib olsinlar. Yerlarni ko'rib olsin. Hozir sotdim hozir. 12 ta sutga beraman bir haftaga. Mana bir haftaga berishaveradi. Chinozim oldi. Oka baraka topinglar, charchamanglar, oka kuninglar xayrli bo'lsin. Assalomu alaykum, hurmatli. Hurmatli aka, assalomu alaykum. Ona bolasiga sotilyapti mana. 15 ga berib yuboribdilar. 18 sotib olaydi. Ovulga urib qo'yilgan. Nechta kunlik bo'ldi bolasi? 18 ta, 9 ta, 1 sog'ishda, 1 sog'ishda. Yillarni mashq qildik. Har bir 9 million qilishyapti. 9 million qilib bermadinglar. 9 millionga berishmadi. Ovulga urib qo'yilgan. Bolasi urg'ochi? Ha, urg'ochi. Bolasi urg'ochi. 10 million bo'lsa, dastavkasi bor. Gap yo'q ana. Martga martmanding. Martga mart. Ay bo'zoq kimiz? Ha, bo'ldi. Demak, sigirimiz burunishi, bu bo'yi 1.10, 1.20 bora? Ha, tikkoda. Tikko. Demak, ro'zg'or bob, uyim joyingiz sigir. Bir bitta faqir ertalab bir tarilga chiqib. Beraveradi, varillatdi. Muammo bo'ldi. Molni ana umumiy ko'rishlar olyapmiz. 9 millionga berishmadi, ha? Ozgina qo'sh. Ozgina qo'ssa beradi, xudo xohlasa, o'tib beradigan joylar. 18 ta sutiga jo'v. 18 ta sutga. Demak, nomi nima Rustam aka firmaning? Firmaning nomi nima? Firma Ajmol bozor. Sizlar ham ol bozori. Charchamanglar bozorlarda, aka kuninglar xayrli bo'lsin. Sog' bo'ling aka. Assalomu alaykum, to'g'ri yaxshimisiz? Ona bola sotilyapti. Bolasi bu qancha ekan-a? Qancha ekan? Zo'r ekan bolasi. Onasi ham qochib qolgan 3 oylik ana. Bu bolasi necha oylik bo'ldi? 40-ning ichida qochib qolgan. Ko'rdan o'tdi. 40 yoshga 3 oydan qorinda bolasi bor. 4-ta 5-ta tutib bor hozir. 5-chi bolasi bu. 2-chisi qorinda, 3-chisi. Hozir qayerim ola? Oqqo'rg'on. Oqqo'rg'ondan olib keldi. Yebichi, Danajon. Yebichlariga javob. Mo'l sog'lomiz yo'q. Bolasidan tashqari hozir qancha suti bor? Hozir 4-ta 5-ta beryapti. Yangi 7-tagacha bergan. Demak, yillar o'tdi. Hozir 4-ta 5 suti bor. Yangi tuqqanda 7-tagacha bergan, to'g'rimi? Mana. O'g'limiz buni ko'rdi. Xo'p, buni narx qancha so'rayapsizlar? Bolasi shuro bichimi shuro ekan mana. 13 ming 200 beryapti. 13 ming 200 ga bermadingiz-a? Berasanmi? Qiziqqanlarga telefon raqam qo'yamizmi, tog'a? 90. 90 li. 042 042 0369. 0369 aloqa chiqasizlar. Ismingiz? Rahim aka. Rahim aka, mana shu ona bola sotiladi, bolasi bu qancha? Rahim aka, bozoringiz bo'lsa, charchamay kuningiz xayrli, sog' bo'ling aka. Assalomu alaykum, hurmatli. Ona bola sotilyapti. Bolasi? Urg'ochi. Urg'ochi necha oylik? 3 oylik. 3 oylik mana. Nechinchi bolasi? 4-chi qorin. 4-chi qorin. O'zi qochmagan bolasi? Qochib ketgan. Qancha qonida? 10.5 million qilyapti. Qonida bolasi bor do'st. Bor. 3 oylik bolasi bor. Qorin necha oylik bolasi? Qochib ketganda bu qishloqdan olib qochib ketgan. Qochib qo'ygan bo'lishi ham mumkin, bo'lmasa ham mumkin. Mumkin. To'g'ri. Demak, yebichlariga, tanijoniga? Ha, javob. Qayeri bola? Qolgan so'zlari. Qolgan so'zlari ya, o'zimiz mesim oladi. Yebichlari zo'r. Mana shu bolasidan tashqari qancha suti bor? 5-ta suti. Cho'ja, ko'raylik 5-ta yelinini olga. Yelinlar olyapmiz mana. Yelinlar kichkiroq olga lekin. Ha? Ya, betlari yaxshi ekan. Bo'yi qancha ekan bo'yi? 1.30 bora? 1.30 atrofida mana. Turun. Ne bu narx qancha bo'yapti aka? 10 million 500 so'rayapsizlar? 12 million qilyapsiz, so'rayapti. 12 so'rayapsiz, 10 million 500 qilishdi. 12 so'rashyapti aka. Bermadinglar? Yo'q. Qiziqqanlarga mana sigir olaman deganlarga nomer qoldiramizmi? Bor, 99. 99 li. 867. Ovora sotib oling bozoringizda. Nima bo'ladi sotilmasa uyda 867. 867. 83-82. 83-82 aloqasi qilasizmi? Hamid. Hamid aka. Hamid aka, bozoringizda bo'lsa charchamanglarga kuninglar xayrli. Sog' bo'ling aka. Hamid aka o'zlari mana shu yerda. Assalomu alaykum, hurmatli aka. Ona bolan zo'rlari xudo sizlarga mol bozorida. Tinoqlari kibdi. Chinozim mollari aka bu. Ha. Bolasimi aka buni? Birinchisini. Qirg'och, necha kunlik bo'ldi? 4 kunlik. 4 kunlik. Qancha suti beramiz bolasi tashqari? 6-7 ta beradi. Yilini? Ha. Shish bo'lgan yilini? Ha, yil ozgina shish bo'lgan. Yebishchi tanijon. Ha, javob berasiz. Bunisi aka, bolasi? Novosi, necha kunlik? 1 oylik. 1 oy atrofida. Nechinchi bolasi? 3-chi bolasi. Bunga qancha bolasidan qancha suti bor?
7-6 mana. 20 euro. Demak, buni narxi qancha bu qoy? Agar novvoslar narxi. Buni bu ona bola narxi qancha? Har savdo qaniq endi. O'z qancha so'rayapsiz? 13. Urg'ochining qancha so'rayapsiz? Ha, 8. 8. Ha. 8 ga 13 so'rayapsiz. Ha, ha. Ordan aka bunisi. Mana yeni misal xunidra. Yeni xunidra. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Qiziqqanlarga nomerni qoldiramizmi? Yo'q, sotib beraman. Sotib olasiz. Shef har doimga sotib olib xudo xolasa mana. Aka bozorlarni bersa charchamaylar, aka. Kuninglar xayrli bo'lsin. Assalomu alaykum, hormaylar aka. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Ona bola sotilyapti, xudo xolasa. Bolasi nima aka buni? Bolasi nima bo'lsa? Necha oyli bo'ldi? 20 kun. Nechinchi bolasiz? Birinchisi. Birinchi bolasiga ona bola mana. Bir xil ekan ona bolaga qarang. Gap yo'lakma. Qayerda mola? Guliston. Guliston, Sirdaryo viloyati Guliston tumani, ha? Yebishi tanijonni xudo xolasa. Joyiga joy. Muammo yo'q. Bolasidan tashqari qancha suti bor? 6. 6 suti. Yillik olmasa xudo xolasa. Bo'lishni olyapmiz. Bo'yi 1.10-1.15 bor-a? Bo'yi 1.10-1.15, 1.20 atrofida. Yebishlari zo'r do'st. Narx qancha ro'z bunga endi? 14 ro'zlar-a? Bozor qancha qildi? 12 bermadinglar. Bolasi nima bo'lsa, xudo xolasa, sirdaramni olib. Doqa yebishlar joyida, kam ko'st yo'q. Qiziqqanlarga ham asliga so'rab olaman degan nomer qoldiramiz do'stim. Aytdim nomerni. 99 mi? Aha, 271. 871. 63-47 aloqa chiqasizlar. Ismingiz? Jonibek. Jonibekka mana shu ona bolasiga sotlar xudo. Bolasi nima bo'lsa? Aka bozorlarni bersa, charchamaylar, kuninglar qaray, sog' bo'ling aka. Assalomu alaykum, hurmatli mana oq sigir keldi. Tiniqlari. Bolasi nima bu? Bolasi. Urg'ochi necha kunlik bo'ldi? 10 kunlik. Nechinchi bolasi? Birinchi bola. Birinchi bolasiga xudo xolasa ana. Yosh sigir ekan-a? Qayerda bola aka? Baxt. Qayer? Baxt. Sirdaryo viloyati Baxt tumani. Yebichi tanijoni xudo xolasa javob bormi? Garantiyasiz. Bolasidan tashqari qancha suti bor? 5ta. Ha? 5ta. Savdo 5ta suti xudo xolasa. 5ta suti kerak, yo'q, yerlar ko'ryapsiz o'zingiz mana. Ranglar oq mana. De, ona bola qancha so'rayapsizlar? Qancha? 12 so'rayapsiz, kami bor. Bozor qancha qildi? 11.800. 11.800. Boshqa kami 11 qildi. Ha, 10.800. Ha, 10.800. 10.800 ga berishmadi. Birinchi bolasiga mana, bolasiga yoshi kerak. 5. 5 yoshi. Qiziqqanlarga nomer qo'yamiz do'stim. Yo'q, qo'ymaysan, bo'ldi. Bozorlarni besarsam bo'ladi. Mana bolasi yo'qdi. Mol sog'lom, hozir. Tog'a assalomu alaykum, yaxshimisiz? Ona bola sotilib ketdi. Bolasi urg'ochi? Necha kunlik, necha oylik tog'a? Bolasi necha oylik bo'ldi? 2 oylik atrofida. Nechinchi bolasi bu? Oy jonivor. Nechinchi bolasi tog'a bu? Ikkinchi bola. Ikkinchi bolasiga mana. Tog'alasa ona bola sigir. Garoranmi, nemimaga? Mol qayerda aka? Sirdaryo mesli mollar. Yebishlari tanijoni? Javob, hamma. Tog'asi javob. Ranglari tiniq, ha? Biru bo'yi qancha? 1.30, 1.35 bo'la? Meniki bo'yicha. Xabar primerda 1.30-1.35. Qancha suga bu? 8. 8 suga berasiz. Qiziqqanlarga 80 suti kelishyapti. Bolasi urg'ochi, ikkinchi bolasi. Yillar ko'ryapti, yillari zo'r. Gap yo'q. Bu narx qancha bo'ldi narxi? Narx qancha narxi? 14 so'rayapti. So'rayapsiz, bozor qancha qildi? 12.5. 12.5 qilishdi, berishmadi, bermadinglar. Qiziqqanlarga telefoningizni qoldiramiz, shep. Telefon raqamini qoldiramizmi? Bugun sotamiz. Sotib olasizlar bugun. Bo'ldi endi. Bozorlarni bersa charchamang, kuningiz xayrli, sog' bo'linglar. Ona bola sigiringiz baraka bo'ldi, xudo xolasa. Bolasi nima bo'lsa? Ikkinchi qorin. 9.400.000. Gap yo'q, xudo xolasa zo'r.
Çerçeve ile bozorlarına gelsin.